Falokat. Assalomu alaykum, dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya, men deng. Men, dadasi. Uning соленый salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa po'rillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan qishloqqa. Chapillama, kuchuk, chapillama. Besh. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'tarib kelyapti. Bor, olib kel stolni. Jig'lama, bo'ldi, jig'lama. Jilayapman. Qayda yuribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalaka tagliklar olib keldim. Nima edi u? A, bolaga taqsangiz, mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan заказ qilsangiz ham bo'ladi. E, to'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa, ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, келик, birlikte, лошади поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? O'lay, agar ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi, kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling, dada. Keldi, keldi, Shohruxxon keldi gilamga, gilamga. Tolka gilamga, tolka gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. A, to'y ertaga, bugun ужин qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon, seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshibmanda, shunga tegsam bo'lar ekan. E, bo'ri qolanaqa. To'yi ertaga, kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni, loy qiladi? A, kim bu? A, tushma. Shohruxxon jinni. A, kiyib kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Yaxshi kelsin. Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Aylanayım bolam. Anglar, to'ylarga жетқазсын. Maylimi, sizlarni ham anglar, anglar, tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar, Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Umuman Shu kibri yerda yo'q. ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Ye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shartdan videoga olasanmi? Qara, ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi-ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. E, san to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibmanda. Tariqal! Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot, Shohruxjon. Olayman, yot. Так, Shohruxxon yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham bermaysan, ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Давай, kir, kir, kir. Manda karta edi. Karta bilan borib Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bo'y qol. Короче, men ketdim bu yerdan. E, to'yingga ham. Nima bo'lyapti? Shohruxxon, Men bir to'g'ri. kunga to'yga kelganman. Bilaman, Shohruxxon. Bizni maqsadimiz Eh, san bilan qo'ysin. ужин qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma, Shohruxxon. Aka, men bilan ужин qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha Mazda yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ужин ni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O, zo'r ekan-ku. Men ketdim. E, to'xta, Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Ay, Man молодец, ketdim. молодец. To'xta, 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 hozir bir minut. Allo. O'lgan mol 3 kun bo'libdi, kolbasa qo'shsak bo'ladi. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? Nima o'chiraman? Nima o'chiraman? Baribir sen meni kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi menikini? Ha, kolbasa. Bitta gapiringizlar, ey. Mana bolam bog'chaga olib boryapman. Joy yo'q deyapti. Hal qilib beringlar shuni. Ha, go'sht muammo bo'lyapti, narx ko'tarilib ketgan. Chetdan bemazza go'sht olib kiryapsizlar. Bo'ldi. Men hokimning yordamchisi bo'laman. Bu yordamchim hozir hamma kamchiliklarni bloknotiga yozyapti. Buni yuqoriga shunday topshiramiz, hamma muammolar hal bo'ladi. Menga qarang, men diplomim bor, hunarim bor. Bo'ldi, sizga ish kerakmi? Yo'q, menga er kerak. Srochni iloji bormi? Bitta bo'lsin, zo'rdan bo'lsin, onasini emsin, yozing. Yaz. Mayg'an, hokimning yordamchisi bu mahallaning kamchiliklari qachon hal bo'ladi endi? Rais bu xalqni dardini bloknotga yozib qo'ydik. Endi shunday yuqoriga topshiramiz, bir pasda hal bo'ladi. Qamariddin aka, bloknot yo'q-ku. Qanday yo'q bo'ladi? Shu mahallada qoldi, uni ayning magur. Sen jinnimisan? Qanday xalqni dardini ko'chada qoldirasan? Top bloknotni qayerda ham qochirding? Sirtamat. Tug'ilganingda miyangni o'zing qilganmidi? Voy yordamchini yordamchisi. Bizning masala nima bo'ldi? Nima edi sizning masala? Go'sht. Ha, o'sha kun sizni masalangizni bloknotga yozgandik-ku. Bloknot уже tegishli tashkilotlarga kiryapti. Ha, kirganda ham yomon kiryapti. Qog'oz ber, qog'oz. Ber qog'oz yo'q aka. Bolaligingda kindigingni to'g'ri kesganmidi sani? Ha, hokim yordamchisi. A, bizni bog'cha masala nima bo'ldi bloknotga yozgandingiz? Sizni masalangiz hozir yuqorida shunaqangi yonyapti. Yonganda ham yomon yonyapti. Yomon yonyapti lekin. To'g'risini ayt, qancha berib kirgansan ishga? Mulla aka, biz zakaz nima bo'ldi? Nima edi san zakazing? Erda o'lsin. Menga svet ham kerak emas, gaz ham kerak emas. Bitta chotga er topib beringlar, iloji bormi? Endi yaxshi er kelmadi hali. Hech chiqmayapti lekin. Yuqoriga zakaz berganmiz. Yaxshisi kelsa aytamiz. Xo'p, singilcha. To'xtanglar! Mana o'sha bloknot toshma tualetdan chiqdi. Bu bloknotga ishonib qovurmanglar. Mana 15-yanvardan boshlab aholi va qishloq xo'jaligini onlayn ro'yxatga olish boshlandi. U nima qilib beradi uning? Mana senga bog'cha yetishmayotdimi? Shuni oilaviy ahvolingda nechta bolang borligini kiritasan, yetishmayotgan joylarga bog'chalar quriladi. Mana seni go'sht problema qilayotdingmi? Qancha yering bor, nechta moling bor, shuni kiritasan, shunga qarab masalalar ko'rib chiqiladi. Mana rivojlanayotgan davlatlar ham har 10 yilda mana shunaqa ro'yxatdan o'tadi. Sizlar ham onlayn ro'yxatdan o'tinglar. To'xtanglar, to'xtanglar. Er nima bo'ldi, topib bermaysizmi? Ana ketasinglar. Hozir yurtimiz bor-ku, rivojlanish bilan bandda. Biz hamma ishimizni tashlaymiz, senga er qidiramiz, xo'pmi? Er nima bo'ldi? Enangni eri bo'ldi, enangni eri bo'ldi. Erchi? Ersirab o'l. Bir nima qilinglar mana uni, ey. Er kerak. E, o'l. Bir umr senlarni deb yashab keldik. Ey yig'lama, ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Men ketdim, mollarga qarab kelay. Bechora taqbaqbacha. Bolalarini rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, ko'zimga bujuk kirdi. Ye, qayoqqa? Hechga o'tib kelib. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi erkak? Ha, yo'q, bitta kinoga yig'lamayman-ku, dada. Voh, voh, voh. Ye. Ha, ha, ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh, voh, voh. Shunaqayam yig'latayotgan kuyni bo'ladimi, onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Amitab, Amitab. Ya bo'ldi ya sharmandalar. Ya 3 soatdan beri mayda qiynalib yotibman, kino ko'rib yig'laysan. Sumak botib ketdi. Sumak qulaydi bolam. Nimasi qulay? Sumak ham tuvak ham to'lib ketdi. Undan ko'ra mana lalakuni yangi qatordagisini taqinglar. Buni sifati zo'r qilib ishlab chiqarilgan. Xomashyosi chet eldan olib kelinadi. Namlikni o'zida zo'r saqlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Shundan taqinglar, davudda turib beraman. Turib bermagan mujik emas. Ye, o'lgirdim. Shu Amitabh Bachchan ikki burda mana yoqqa non qo'ydimi, yig'laysizlar. Onasini, kinoga yig'laydi bular, ey bular. Lekin Rani Mukherjee zo'r narsa ekan, ey. Top keling, ko'tarimi, top keling. Voy mamuna. Nima bo'ldi yana bola? Dada ko'rmaysizmi? Ani negativchilar yana keliningizga yozganda, milisaga borib top keling shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top bolam, top. Qo'ying shuni dard tushadi. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnining o'g'li. Ha, uzr, katta. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. 15 sotka beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Milisa aka bitta-bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. Topaychi. Ammangizning nomida ochilgan ekan. Amma? Sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? Tur yiqil uyingga bor. Ichimizda olajilar saqlagan ekanmizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy, ona. Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani zapal videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bor senda? Yo'q, ey, mana podpiskama, propiskama ana shu ko'paysin degandim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding milisani oldida. Yana bitta bor ekan. Qaha Svitochik. Ukangiz ekan. Nima deb yozibdi, o'qi. Kalta kulta kiyib yurasan, eringga ham qoyil qolmadim. Chimo ekansiz, chimo. Menga qara. Akang chimo bo'lsa, sen nima svitochik qo'ygansan profilingni? Atirgulmisan? Mazam qochyapti adasi. Sharmanda bo'ldik. Nimaga faqat o'zimiznikini yomonlashni bilamiz? Uni podeshka qilishni o'rniga faqat negativ yozamiz. Nimaga? Uzr, kechirasizlar, oxirgisi bittasi qolibdi. Kim u? Sevinchga 69. Dadangiz ekan. Dada? Shuni ham topdinglar. Qanday topdinglar uni? Yo, o'qingda nima debdi? Ya o'qimang kelin. O'qiydi. Hamma joying sun'iy. Tabiiy joying qoldimi qizaloq deb yozibdilar. Dada sizdan kutmagandim lekin, bor-ku. He, uyalmadingizmi shunday deyishga? Negativ yozsang senga hamma e'tibor berar ekan, yozmasang hech kim e'tibor bermas ekan. Mana Sizga nima endi shu? Podpiska uchun qildim kelin. Atak yaxshi. Samolyotda tolamishmish.